27-yanvar 2023 yil sog'lom turmush klinikamiz doktor Jalilovni qabuliga navbatdagi bemorimiz ikkinchi marotaba bizni klinikamizga tashrif buyurishyapti. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Vaalaykum assalom. Bizga hozir onalari qanaqa natija bo'lganini aytadilar. Natijamiz qanaqa? Birinchi kelganimizda sudrugi bilan keluvdik. Ahvol unaqa yaxshi emas edi, umuman ovqat yemas edi, yesa ham qusib tashlayotgandi. Shuncha sudrugi kuchli dorilarning dozasi ko'p bo'lganda ham sudrugi berib yotgandi. Lekin bu yerga kelganimizdan keyin alhamdulillah уже 2 kunda уже men yeng ovqat bemalol yedi, ishtahasi ochilib ketdi. Umuman bolamni mana shu uyga borman, hozir 15 kundan keyin kelyapmiz. 15 kunning ichida umuman sudrugi bo'lgani yo'q, uyqusi o'z vaqtida, ishtahalari joyida. Azgina endi erkaligi bor. Erkaligi bor. Lekin уже ano sudrugi bergandan keyin protein xarakterlari bor edi. U xarakterlari ham sekin-sekin alhamdulillah to'xtadi. Mana shu 2 kun 3 kundan beri sezonni уже to'xtab, o'zini bosib olib, janjallashlari ham pasayib, sudrugi umuman yo'q. Men bu tavsiya qilaman hammani kelishini. Haqiqatda men shu kelishimdan oldin ikkilanib kelgandim. Hozir 15 kunda chaqiralanmi, 10 kundami, 2 kundami chaqirsalar yetib kelishga tayyorman. Ancha o'zgargan, spokoyniy bo'lib qolgan. Spokoyniy. Menga g'alani sudrugisi, tetis sudrugisi yo'q, umuman ovqat esa qayt qilardi-da bu. Ishtahalari ham joyida. Ichi o'z vaqtida g'alani kelyapti. Buni ichi bir haftada bir marta kelardi. U ana qiluvlari ham, quni qiluvlari ham hammasi to'xtadi. O'z holidir. Juda ham men xursandman butga kelganimdan. Rahmat opa. Bizni kutib turgan hurmatli obunachilar, shu Abdulloh bemorimizni Alloh taolosi bilan ko'ramiz. Tezroq yana sog'ayib, tinchlik qatoriga yetib olsin. Xudo xohlasa ikkinchi qism bundan yaxshi natijalar oldirdi. Rahmat.